223 tayyor, без расход dan bo'lsa, o'zimga aloqaga chiqing deganda, lekin biz obunachilarimizni hurmat qilgan holatda 2007 yil, 240 ming yurgan, полный proyektdan chiqqan, hech qanaqa mashinada расход i yo'q 223imizni atiga 33 800 dollarga qo'yib beraman. Moshina 223 порог, 223 боковой larigacha, diska balonlari yangi. Salonga bitta e'tibor beramiz. Бесключевой доступ lari, обдув, обогрев, мультируль, круиз контроль, климат контроль. Mashinada сиденья larni матовый holatda turibdi. Mashinani saloniga bir kishi o'tiradigan bo'lsa ham, eshigini ochadigan bo'lsangiz ham, haqiqiy Mercedes atmosferasini his qilinadi. Доводчик lar hammasi ishlab turibdi. Mashina panoramada, 3,5 motorda bo'ladi. Orqa ko'rinishlari ham идеальный chiqqan. Bu mashinani tez bosib yuborish kerak. Mana shu Malibu narxiga sizga 223 tayyor рестайлинг tayyorlab qo'ydi. Aloqaga chiqaverasizlar, obuna tugmasini bosib qo'yamiz. Shunaqa arzon mashinalarni o'tkazib yubormaslik uchun. Salomat bo'lasizlar.